Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugungi videoda Minecraft youtuberlarga knish savollar berib ko'ramiz. Ular qanday javob yozishdi? Uni birgalikda bilib olamiz. Qani unda ketdik. 2000 years later. Birinchi qurbonimiz Bohirchik. Men Bohirchikka yozdim. Hozir u qanday javob yozganini birgalikda bilib olamiz. Bohirchik ovozi xabar yoribdi. Uni eshitib ko'ramiz. Alaykum assalom, yaxshimisiz birodar? Buni pranklaringiz o'tmaydi. Rasm internetdan olganingiz ustalik bilinib turibdi. Bu birinchidan, ikkinchidan qiz bolalar meni so'raydigan qizlar bu yerdan yozmaydi. Boshqa real hayotdagi tanishlar uchun ochilgan akkaunt bor, o'sha yerga yozadi. Bu bir. Ikkinchidan, buni pranklaringiz menga o'tmaydi. Sababi bu narsalarni o'zim paytida boshqa odamlarga qilganman, ilib bilaman. Ikkinchi qurbonimiz Mestrobek. Mestroga Dizer uylandi. Siz qachon uylansiz deb yozgandim va uning javobini ko'rib olamiz. Dizer bolali bo'lsa, uylanaman deb javob yozdi. Uchinchi qurbonimiz Shaker MC. Shaker MCga Real Madrid yoki Barselona deb yozgandim va uning javobi Shaker futbolga qiziqmayman deb javob yozdi. Keyingi qurbonimiz Dizer. Assalomu alaykum. Uylanish uchun nima qilish kerak? Albatta, uylanish uchun uylanish kerak. Video yoqgan bo'lsa, obuna bo'lib like bos. Nimani kutyapsan? Like bos, obuna bo'l. Siz o'tiribsiz. Preview qilishga vaqtingiz yo'q. Shuning uchun sizga dizayner kerak. Double designer. U sizga tekinga dizayner tayyorlab beradi. Preview, avatarka, banner, hammasi bor. Sifati a'lo darajada. Описание va kommentariyadagi kanalga o'tib obuna bo'lib qo'ying. Video tugadi. Sog' salomat bo'ling.